Suhbatimizni davom ettirgan holatda sizlarga shuni ma'lum qilmoqchi edikki, biz Rus Krikosini kirib har biringizni o'z rivojlanish yo'lingiz mavjudligini inobatga olgan holatda Rus Krikosini kirib juda ham bir ko'p kuzatilmalar mavjud bo'lmoqda sizning orangizda, aynan tinglovchilar orasida. Krikosini kirib ikkilanishlarni aslida kirib ikkilanish borasi ikkilanish dasturiga o'ralashib qolganingiz aslida kirib bo'lib hisoblanadi. Bu o'ziga xos bo'lgan bir hozirgi davrdagi sokrakata sindikal ma'lumotlarni beqiyosligini hisobga olib hisoblaganda sindikalkata sindikalka sindikalka norma darajasini bir turg'unlik darajasi bo'lib hisoblanadi. Shunday ekan, biz sizlarga biroz bir resokrakata sindikal yordamchi bir ma'lumot sifatida shuni taqdim qilmoqchimiz. Albatta, sindikalka bazaviy o'zgarishlar sindikalka sizning asosingiz. Bazaviy o'zgarishlar siz ma'lum bir fikr, ma'lum bir hayotdagi tatbiq harakatlaringizni ravonlik ila bo'lish bo'lmasligi sindikalka holatlari mafhumlik ila biroz bir sindikalka turli xil bo'lishi tabiiy bo'lib kuzatilinadi. Albatta, shunday ekan, sindikalka har biringiz o'zingizni ichki holatingizdan hisobga olgan holatda ichki holatingizga ko'proq quloq solishingizni, ichki jarayonlaringizni inobatga olgan holatda qabul qilishni bu faqatgina sizni yollanma bir dasturingiz ekanligini inobatga olgan holatda sizlarga yondashish munosabatida o'zingizga bo'lgan ishonchni mubolag'asiz bildirishni ichki ovozingizni yanada ham mustahkamlashni tilagan bo'lar edik albatta. Va har bir amaliyot aynan bo'lajak amaliyotlarni inobatga olib hisoblaganda sizlarga kuch quvvat ila yo'nalishlarni belgilab berishini o'zingizni o'zingiz yanada ham yangitdan kashf qilishni idrok etishingizni boshlashingizni inobatga olingan holatda sizni hozirgi kundagi jarayonlaringizni bu kurs sizlarga taqdim qilinishi mavjudligi bilan o'ziga xosligi bilan sizni xizmatingizga loyiq ma'lumot darajasini taqdimot sifatida sizlarga taqdim qilishni rejalashtirilgan bir holati bo'lib hisoblanadi. Albatta, ikkilanishlar mavjud tana darajasidagi o'ziga xos bo'lgan bir jarayonlar gaya tizimidagi energiya tizimlar albatta bularni barchasi sizlarni mafhumlikka olib kelishi ba'zi bir paytlarda tabiiy holat bo'lib hisoblanadi. O'zingizni o'zingizga bo'lgan ishonchingizni kuchaytirish bu sizni asosiy bir dastur o'zingizni yanada ham mubolag'asiz sizni tilingiz bilan aytganda qalbingizga quloq solishni ma'lum bir darajadagi yakkaklik yakkaxonlik yo'li bo'lib hisoblanadi. Qo'rqmang ajralib qolishdan. Bu nafislik, bu jozibadorlik aynan sizniki. Bu holat hislatlar aynan o'ziga xos, aynan sizga o'zingizga xos bo'lgan jarayonlar bo'lib hisoblanadi. Albatta, nega ikki bu jarayonlar ba'zi birlarda passivlik ila ba'zi birlaringizda esa aktivlik ila amalga oshirilmoqda. Chunki bu bog'liqlik holatlari tus olishi va sizlardagi hayotingizga tatbiq qilinishi jarayonida sizni tayyorgarligingiz albatta juda ham bir muhim bo'lib hisoblanadi. To'siqlar sizni tilingiz bilan aytganda ichki blok holatlaringiz, ya'ni ichki sizni ul xayollaringiz, sizni eski dasturlar bilan birga o'ralashib qolganingiz, yana qaytib aytmoqchimiz, buni o'zini nihoyasiga ega ekanmasligini va sizga bunday jarayonlarni kuchaytirib berayotganini, ikkilanishlarni kuchaytirib berayotganini, holatlarni inobatga olish juda ham muhim bo'lib hisoblanadi. Yangi davr, yangi tizimda sizga bunday imkoniyatlar berilayotganidan shubhasiz foydalanish bu sizni
Har biringiz uchun ham sundukurka ruhingiz uchun ham sundukurka ham sundukurka mubolag'asiz bu so'zni ishlatishni ravon deb bildik. Sundukur o'zingizni imkoniyatlardan foydalanishingiz bu siz uchun ham farz bo'lib hisoblanadi. Sundukurka to sundukurka shunday ekan to so'ra o'kasi kurka to sundukurka ikkilanmasdan tur sundukurka olg'a qadam tashlang tur sundukurka. O'rasi hayotingizda sundukurka har bir hayot jabhalarida qaror qabul qilishingizda urusun ko'rkatasin deruto sekrkoto sendi ichki hislatingiz ichki jarayonlaringizni urusun ko'rka ba'zi bir holatlariga berilmang urusun ko'rka programmalar juda ham bir ko'p sizni biroz bir yo'ldan ham adashtirishi mumkin sundukurka yo'ldan adashish bu ham yomon ham bu ham yaxshi ham emas bu faqatgina sizdagi sundukurka emotsional holatingizni turg'un emasligi va emotsional holatlarga berilayotganligingizni hisobga olgan olib hisoblanadigan bo'lsak sizdagi bu jarayonlarni mafhumlik ila ta'sirni kuchlay ba'zi birlaringizda kuchayishi ba'zi birlaringizda esa sundukurka yo'qolishi olib tashlanishni siz boshqaruvni o'z qo'lingizga olganligingizni kuzatilishi mavjud bo'lgan jarayonlar bo'lib hisoblanadi. Har bir ruh turli xil jarayonlarni amalga oshirmoqda, turli xil jarayonlardan sundukurka kechmoqda deb aytsak ham bo'ladi. Shunday ekan, shubhasiz o'zingizga bo'lgan ishonchingizni kengaytiring. O'zingizga bo'lgan jarayonlaringizni anglashni istasangiz, olg'a qadam tashlang. Sundukurka yengillik, sundukurka bu yangi vibratsiya, bu yangi holat, bu yangi jarayon. Sundukurka hayotingizga uy hayollar keldimi? Sizni doimiy bir oldingi bir hislatlaringiz, oldingi bir hayot harakatlaringiz bilan qabul qiling, minnatdor bo'ling va o'rasiga shu hislatingizni, shu uy hayolni sundukurka doimiy siz uchun bo'lgan yerga qo'yib yuboring, minnatdorchilikla. O'sikurka qabul qilishingiz albatta sundukurka qo'rqmang undan. Sundukurka har bir uy hayol bu sizni genetik darajadagi ma'lum bir darajadagi sundukurka yo'l ishlanmalaringizdan kelib chiqqan holatda sizga bu sundukurka bu vibratsiyalarni berishni amalga oshirib kelmoqda. Shunday ekan, yangi davrda yangi imkoniyatlar sundukurka berilmoqda. Har biringizni sundukurka bu imkoniyatlardan qay tarzda, qay yo'sinda sundukurka foydalanishingiz sizni tanangiz, sizni vibratsiyalaringiz, sizni holatingiz bilan chambarchas bog'liq jarayon ekanligini inobatga olgan holatda sizlarga biz doimiy ravishda qo'llab-quvvatlashimiz, doimiy ravishda sizga faqatgina ongingizni kengaytirishga yo'llanmalar berishimiz bu bizning sundukurka bizning provodnikimizning asosiy bir xizmatda xizmat safari deb aytishimiz mumkin, xizmat safarida ekanligini inobatga olgan holatda sizlarga bu jarayonlarni taqdim etib kelmoqda sundukurka bo'lib hisoblanadi. Dursoyrata sundukurka o'ylaymizki, bu sizlar uchun kerakli darajadagi manba bo'lib hisoblanadi. Sundukurka minnatdorman. Kurka sundukurka albatta. Благодарю вас. Dursoyrata sundukurka, sundukurka dursoyrata sundukurka, sundukurka dedi. Bu yo'llanmani albatta guruhingizga tashlashingizni tilab qolamiz va albatta sizlarga bunday tarzdagi ma'lumotlarni berib borishni davom etamiz. Sundukurka sen buni ko'proq sundukurka namoyon qilishingni senga idrok etishingni tilab qolamiz. Sundukurka. Хорошо. Благодарю вас.